Yoshlar orasida teatr san'atini rivojlantirish, ularning ijodiy salohiyatini yuzaga chiqarish hamda bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishda muhim ahamiyat kasb etayotgan Turon maktab teatri tanlovining Buxoro viloyati bosqichi o'tkazildi. Turon maktab teatrining viloyat bosqichida qatnashyapmiz. 3-Renessans ijodlar nigohida jamoasi. Biz ushbu viloyat bosqichida, tuman bosqichida olib chiqqanimiz kabi Hamza Akimzoda Niyoziyning Maysaraning ishi deb nomlangan spektakldan lavha qo'yapmiz. Men sahnada rol ijro etishni oldindan juda ham orzu qilib yashar edim va prezidentimizning tashabbuslari bilan bu orzularim katta yutuqlar bilan katta marralarda, katta joylarda amalga oshyapti. Bu sahnaga kelish hammaga ham nasib etavermaydi, lekin bizga nasib etdi. Joriy yilda mazkur tanlovda ishtirok etish uchun jami 2199 ta jamoa, 17592 nafar o'quvchi ro'yxatdan o'tgan bo'lib, tuman shahar bosqichidan saralanganlar viloyat bosqichida bizning maktab hamda teatr Ibratxona sahna spektakli shartlarida bellashishdi. E'tiborlisi, joriy yilda ro'yxatdan o'tgan jamoalar soni o'tgan yilgiga nisbatan qariyb 2,9% ga oshib, tanlovga qiziqish ortib borayotganini ko'rsatadi. Bugun ta'lim muassasalarida Turon maktab teatr tanlov to'garaklari tashkil etilishi, shu bilan birgalikda viloyatimizda xizmat ko'rsatgan aktyorlarimiz, aktrisalarimiz ishtirokida mahorat darslari tashkil etilishi ham qaysidir ma'noda bugun o'quvchilarimizni sahnaga chiqishiga, sahna madaniyatini shakllantirishga xizmat qilmoqda. Ishtirokchilar tomonidan sahnalashtirilgan chiqishlarda milliy qadriyatlar, urf-odatlar va an'analar o'z ifodasini topib, yoshlarning estetik didi hamda sahna madaniyatini rivojlantirishga xizmat qildi. Bugun g'alabani nishonlayotgan bo'lsak, ikkinchi tomoni bizga bugundagi g'alaba yana bitta mas'uliyatni yukladi. Sababi biz butun viloyatning sha'nini o'zimizning jussamizga ko'tarishga ahd qildik. Mazkur tanlov yoshlarning ma'naviy dunyoqarashini boyitish, ularni milliy qadriyatlar ruhida tarbiyalash, shuningdek bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Shu bilan birga bu kabi loyihalar yoshlarning kelajak kasb tanlashida ham muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.